Yuragimda bo'l dengiz paydo, orzularning ravon yo'llari meni qildi o'ziga shaydo. Orzu bilan guzaldir hayot, she'r yozaman men o'zimcha shod. Timur kabi sohibi zamonlar qilichi ketmaydigan yerlarni qalam bilan olishga Alisherni qodir qilgan qudrat shiriyatdir. Qashqadaryo xalqi azaldan nazm tabiat, vohaning tuprog'idan tortib yaprog'igacha ijodkordir. Shuning uchun ham farzandlariga shiriyat kabi Teran va Sermano bir-biriga o'xshamaydigan ism qo'yadi. Bu vohada qanchadan qancha shoirlar yetishib chiqqan. O'zbekiston gerbida qanot yozmish humo qush oppoq paxta ochilgan. O'zbekiston gerbida 5-sinf o'quvchisi Marg'iyon ning davlat ramzlarini tasvirlab mehrini izhor qilgan ijodkor yoshlar o'z baytlarida vatan, ota-ona, ustozlar haqida bolalarcha beg'uborlik bilan qog'oz qoralagan. Millatning buyukligi yoshlarning iqtidorli va salohiyati bilan bevosita bog'liqdir. Qarshi shahridagi 4-chi umumiy o'rta ta'lim maktabining 30 ga yaqin bilim oluvchilarining Umid g'unchalari nomli to'plamini taqdimot marosimi bo'lib o'tdi. Kitobning chop etilishi yoshlarning yanada ko'proq ijod qilishi bilan bir qatorda o'zlarining iqtidorlarini namoyish etishga undaydi. Maktab yoshidan qo'liga qalam olgan o'quvchi ko'p bo'lishi mumkin, lekin bu yoshda chop ettirish ular uchun eng katta yutuq hisoblanadi. Bo'lajak qalamkashlar o'zlarining maqsad va orzulari haqida gapirishdi. Men 8-9 yoshimda she'r yozishni boshlaganman. Birinchi yozgan she'rim onam haqida bo'lgani, ya'ni onajonimiz mehrlari tufayli she'r yozishni boshlaganmiz. Ustozdan o'tmagan shogird shogird emas degan maqol bejizga aytilmagan. Bu kitobda o'qituvchining she'rlari ham chop etilgan. Bugun ular juda xursand, o'zlari uchun emas, balki shogirdlari uchun. She'r yozishga bo'lgan qiziqishim maktab yoshimda boshlangan. O'sha bolaligimdan ham o'zim xayolimda yurib, she'rlar yozganman. Lekin o'sha paytda chop ettirishda imkoni bo'lmagan. Hozirgi yoshlarimiz juda ham baxtli. Ularga barcha eshiklar ochiq, imkoniyatlar keng. Buni oqilona foydalanish kerak. Mana shu kun bugungi kun nasib qilganligidan juda ham xursandman. Yana ham ijod qilishimga turtki bo'ldi. Maqolalar yozishga, she'rlar yozishga. Hali qoralamada, qog'ozlarda she'rlarimiz ko'p. Xudo xohlasa yana ham kitoblarimiz ko'p nashr etiladi. Prezident Shavkat Mirziyoyev aytganlaridek, yoshlik umrning eng bebaho davri. Ilm o'tda yonmaydigan, suvda cho'kmaydigan, hech kim sizdan tortib ololmaydigan boylik ekanligini aslo unutmang. Kelajakda bu umid g'unchalari qay kasbni tanlashmasin, nazm va nasrga oshno bo'lib kamolga yetadilar.